Troféus a Bahia. Sal balaroq gapirsa juda ham yaxshi ish bo'ladi. Xo'p, qanaqa taom yoqtiradi? Taomlardan o'sha shirinliklar yoqtiradi. Shirinliklar yoqtiradilar, ajoyib. Nima deb o'ylaysiz? Nima faoliyat yuritadilar hozir? O'qiydilarmi, ishlaydilarmi, bog'chaga boradilarmi, uyda o'tiradilarmi? Menimcha o'qisa kerak. Sizningcha o'qsa kerak. Xo'p, qaro yigitlar yoqadi. Yigitlar, madam endi hammani. O'sha bilmadim endi desiz, o'zingizga o'zingiz yutqizishga yo'l ochyapsiz. Hozir bilib gapiring. Harakat qiling ta'riflashga, misol qilib gapirib ko'ring. Yigitlardan nima qolsa, normalni bo'ldi yoqadi-da. Nima deysiz? Aha, aytib o'tganimda ahmolarni hech kim yoqtirmaydi. To'g'ri. Xo'sh, davom etamiz. Oiladan nechta farzandlar, nima deb o'ylaysiz? Oilada katta bo'lsa kerak deb o'ylayman. Sen katta bo'lsa. Rahmat, ajoyib ta'riflar uchun. Keling, endi Dilnavoni o'zlaridan so'rab ko'ramiz. Aha, uje xayol qilyapsizmi? Adashmasam, Dilnavo, bizni eshitayotgan bo'lsangiz, Shuhrat sizni qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri ta'rif qildilar, shuni aytib o'tsangiz, juda ham yaxshi ish bo'lgan bo'lar edi. Xo'sh. Dilnavo adashmasam choy damlagani ketganlar. O'yladi katta farzand. Yaxshi ta'rif qildi. Aha, necha foiz to'g'ri ta'rif qildilar?
yutdi degan.